Rishtonda eng serqatnov joydan klinika sotilyapti. Rishtoni tekstili номер 1 choyxona, o'shani oldida klinika sotilyapti yoki arendaga olinglar. Mana man sizlarga ko'rsataman. Pastda uchta xonasi, tepada to'rtta, beshta xonasi bor. To'rtinchi etajgacha ruxsatnomasi bor. Xohlasanglar, дом qilinglar yoki mehmonxona qilinglar. O'sha turizm joylar ko'p yerda. O'sha turizm bo'lgani hisobiga 24 ga 7 ishlash imkoniyati bor. Birinchi, ikkinchi etaj tayyor remontlari, uchinchi etajda qilib olsangiz, o'zingiz uchun komfort. Har bir xonada konditsioner, раковина lar mavjud ekan. Mana sizlarga ko'rsatay. Qulayliklarga gap yo'q. Sotib olaman desanglar, tagi bilan sotib olinglar yoki arendaga beriladi. O'quv markazi qilaman desanglar ham rosa zo'r. Раздевалка lar tepada qol. Agar shu videoni hammasini to'liq ko'raman desanglar, kommentariyada plyus belgisini qoldiringlar. Videoni YouTube orqali jo'nataman sizlarga. Bemalol ko'rib yoki baraka qilinglar yoki arendaga olib ishlatinglar. Bu joyimizni narxiga kelsak, 180 ming, bizni kanaldan kelsanglar, yana tushib berishadi. Varianti ham bor ekan. Mana sizlarga qulaylik. Yoki arendaga olib turib ishlashlaring mumkin. Pastda raqamlar qoldiryapman. Bemalol aloqaga chiqib, qolgan ma'lumotni so'rab olinglar. Agar oz-moz kamchiligi bo'lsa, uzrimizni so'rab qolamiz.